Menga nisbatan ikkita bola nomusimga tegandi. Nima degan sizga dadasi? Dadasi mana tulg'atdi. Yozib bergandi. Bitirsa, hamma kontraktimni to'layman. Keyin turmush qurmoqchi bo'lsa, nikohdan o'tkazib beraman deb mana yozib beryapti, to'g'rimi? Yoshimsan. Anaqa gaplar gapirmaydi. Indamay o'tib ketadi, xuddi. Hech nima bo'lmagan deb o'tib ketadi yonimdan. Alisher ismli birinchi zam prokuror xonasidan chiqarib, haqoratlab chiqardi kamerani oldida mani. Prokurorimizga boraman, qabul qilmaydi umuman, eshitishni ham xohlamaydi mani. Bu paytda mayli, mani o'masin ham, mani nomusimni oqlamasin ham. Onun oldida javob berishini xohlayman, shuncha qiynaldimmi? Mani tanimagan, u mani hech nima qilmagan, o'tadi yonimni. Men Erkash va Durdona, Jizzax viloyati, Jizzax shahrida O'ratepaning mahallasi, Yoshlik ko'cha 25-uyda tug'ilganman. Murojaat qilishim sababi nimada? Murojaat qilishimning sababi 2021-yilda menga nisbatan ikkita bola nomusimga tegandi. Uni biz ariza bilan murojaat qildik, lekin hech bir foyda bo'lmadi. Ishni yopishdi. Demak, sizni ikkita bola zo'ravonlik qilyapti. Siz murojaat qilyapsiz, keyin ish yopilyapti. Bu ekspertiza qilindimi? Qilindi. Bu bolalar tan olmadimi? Tan olgan. Qilganman deb tan olgan, lekin o'zini xohishi bilan qilingan deb chiqarib bergan. Kim? Tergovchi. O'sha paytdami? Demak, siz mana ikkita odam zo'rlagan deyapsiz. Ikkala o'g'li ham zo'rladimi shunda? Yo'q. Ikromov Jaloliddin zo'rlagan, sherigi o'sha yerda bo'lgan, janjal urush. Unga yordam berdi, o'sha berib turdi. Janjal urush bo'layotganini bilib eshikni katta qilib ochib qochib ketdi. Ha, siz baqir chaqirganingizdan keyin. Shunday. Hani mana zo'rladi deyapsiz, unda qanaqadir tan jarohat, bir narsalar ekspertizalar olinganmi? Ha, ekspertiza olingan. Kim tomonidan, o'sha Jizzax shahar prokuraturasi shug'ullanganmi? Yo'q, uchastka o'yi o'zimi? Jizzax shahar o'zi shug'ullangan, tergov bo'limi. Keyin ariza yozib berdingiz? Ariza yozib berdim, keyin tergov bo'ldi. Tergovda ishni tugatishni aytdi, o'zini xohishi bilan bo'lgan deb qaror chiqarib berdi. Yo'q, to'xtang, siz menga boya aytgandingiz, dadasi o'sha siz zo'rlagan bolani dadasi bilan gaplashdi dedingiz, to'g'rimi? Ha. Dadasi bilan gaplashdim. Dadasi, o'zim seni o'qitaman. O'g'limga qamalmasin deganligi uchun mayli deb yarashdim deb to'xat yozib yurdim. Ha, o'shani aytyapman-da, shuning uchun ishi yopilganda. Nima degan sizga dadasi? Dadasi mana tilxatni yozib bergandi. Ha, ha, tilxat yozib berdi sizga. Bu yerda o'sha mana yozib berib, o'qishi bitirsa, hamma kontraktimni to'layman. Keyin turmush qurmoqchi bo'lsa, nikohdan o'tkazib beraman deb mana yozib beryapti, to'g'rimi? Sizni shunaqa deb ishontirdim dadasi. Dadasi shunday deb ishontirdi. Bitta man emas, onam ham shunday deb ishontirdi. Ha, qizim uylantiraman, o'g'lim qavalib ketmasin dedi. Sudda shunaqa deb yozib bergandi. Sudda. Sudda. Siz o'shanda keyin davom yo'q dedingizmi, nima dedingiz? Davom yo'q deb emaski,
Bize yaraştı gitti bir yazı vergen mam. Ha yaraştık. Demek doğum yoxşab qolarkan da. Endi qarang bo'pti, shunaqa deb dadasi va'da beribdi. Keyin nima bo'ldi? Shu bilan keyin avgustda yarim kontraktimni to'ladi. Samolyotga bilet berdi. Shu bilan ketayotganimda 100 dollar pul berdi. Shu bilan Rossiyaga ketib bo'lganimdan keyin hiç yordam qilgani ham yo'q, hech nima to'lagani ham yo'q. Ha, bu yerda yoz beryapti. Hamma kontraktni to'layman, keyin undan keyin o'qishni bitirgandan keyin o'g'li Jalolga uylantiraman deyapti, to'g'rimi? Shunday. Ha, keyin undan keyin nima qilganingizdan keyin gaplashdingizmi? O'sha o'g'il, o'sha siz zo'rlagan bola, keyin dadasi bilan gaplashdingizmi? Yo'q, dadasi Rossiyada yurgan paytlarimda har xil tuhmatlar qilib, bo'xtonlar qilib o'zidan anoqib soğut kalıp Rusya'ya jo'natdi. O'g'lini ko'chada ko'raman. Lekin bir marta ham yoshimsa, anaqa gaplar gapirmaydi. Indamay o'tib ketadi. Hech nima bo'lmagan deb o'tib ketadi yonimdan. Hozir bir narsa deyishga ham hayronman. Şu uylantiraman, nima qilaman, o'sha sizni kelin qilib olaman deb va'da qilib, keyin o'qishingiz Rossiyaga o'qish kirganmi deysiz? Ha. Qaysi o'qish? Yuridiskiyaga o'qishga kirdim. Hozir o'qiyapsizmi? Yo'q, hozir sharoit yo'qligi sababli akademiyaga ta'tilogaman. Kim ular aytgan va'dasini bajarmagandan keyin murojaat qildingizmi? Ha. Kimga? Viloyat prokuraturasiga o'sha yerda ham Alisher ismli birinchi zam prokuror xonasidan chiqarib, haqoratlab chiqardi kamerani oldida mani. Prokurorimizga boraman, qabul qilmaydi umuman, eshitishni ham olamaydi mani. Nima kelganligini bilmadim. Endi ular hozir o'zing xohishing bilan bo'lgansan deb aytyaptimi shunda? Shundaqa deydi. Lekin onam o'sha kuni kelgan ko'rim, onam guvoh edi. Hamma joyim dabdalasi bo'lib, Milliy gvardiya patrul xizmati ham bor edi u paytda guvoh bo'lgandi. Hech qaysi chetdan guvohlab keltiribdi, ertak bo'lmagan. Man tanimagan, man ko'rmagan guvoh jo'ralarini olib kelib men haqqimda bo'xton gaplarni qilyaptida u tarafga delani anaqa beryapti, o'tkazib beryapti, man tarafga o'zi xohish bilan bo'lgan deb beryapti. Ha, demak sizni aldashgan demoqchisizda, dadasi aldadi, uylantiraman deydi, o'qishlaringizni kontrakt o'qishlaringizni o'zim qilib beraman dedim, o'zi o'qitib kelin qilaman deb turib siz aldadi. Aldagandan keyin murojaat qilganingizdan keyin demak shunaqangi bo'layaptiki, siz o'z go'yoki rozi bo'lib, shu narsaga rozi bo'lgansiz. Shunaqa qo'yishyapti, to'g'rimi? Shunday qilishyapti. Hozir hech nima qila olmayapsiz. Yo'q, hech nima qila olmayapman. Tayin prokuratura, bosh prokuraturaga ham bordim. Birinchi bosh prokurorimiz birinchi zamlar bilan ko'rishaman deb telefon qilib chaqirishdi o'zlari, lekin kecha borgandim, qabul qilishmadi. Faqat borsam arizangiz olib qoladi. O'zimiz ko'rib chiqamiz, o'zimiz ko'rib chiqamiz dedi, lekin faqat viloyatga tushirib yuboradi. Viloyat bir xil javob qaytib beradi. O'z xohishim bilan bo'lgan deb bir xil aytadi gap, boshqa gap yo'q. Hozir siz bu yerda hech kimga tuhmat qilmayapsizmi? Yo'q. Boricha. Boricha haqiqiy. Ertaga agar birortasiga tuhmat qilsangiz, uning javobgarligi bor, undan xabaringiz bormi? Ha, bor. Ertaga shunaqa qilsangiz, bu videolar chiqadi, butun dunyo ko'radi. Chunki devorda hammasi berilgan. Ekspertiza xulosasini ola olmadingizmi? Yo'q, hozirda. Yo'q, ekspertiza xulosasi advokatim bo'lsa beraman, bo'lmasa bermayman deyishdi.
Hozir paytda nima xohlaysiz siz? Hozir paytda mayli, mani o'masin ham, man nomusim oqlamasin ham. Onun oldida javob berishini xohlayman, shuncha qiynaldimmi? Hozir bu yoqqa kelganingizdan onangizni xabari bormi? Onam xabar so'raganmisiz? Akamlarni xabarlari bor, katta ekanmi? Yo'q, chunki bu narsani chiqish ham qiyinda, oson emas narsa, chunki taniganlar bor, bilganlar bor, biz balog'at yoshida ekansiz. O'shanga so'rab qo'yayapman. Demak, bu bola hozir uylanaman desa ham siz rozi bo'lmaysizmi? Yo'q. Faqat jazosini olsin deyapsiz. Jazosini olishini xohlayman. Oxirgi marta qachon gaplashdingiz bu bola bilan? Siz zo'rlagan bo'laman. 2021-yil 26 avgust kuni tilxat yozib bergani kelganda ko'rgandim. Ishim bilan har zamonda ko'chada ko'rib qolaman, o'shanda ham oldimdan o'tadi, lekin hech nima bo'lmaganda o'tadi. Xuddi meni tanimaganda, u meni hech nima qilmaganda o'tadi yonimdan. Necha yosh bo'lgan shu paytda? 20 yoshda bo'lganman. Demak, do'stlar eshitib turibsizlar, singlimiz shunaqa deb aytayaptilar. Meni aldashdi, bu yoqda ikkita odam bo'lgan, zo'rladi. Biri ushlab turdi, o'sha nima qildi, ikkinchisi meni zo'rladi deyapti. Endi bilmadim, endi o'sha bo'yicha ish yurgan tashkilotlar bor. Jizzax viloyati prokuraturasi, ichki ishlari, keyin respublika bosh prokuraturasidan shu bo'yicha oydinlik kiritishlar xohlaymiz. Endi men xohlaymiz, mana tushunishim bo'yicha bu qizni aldashgan, o'sha o'g'lim senga hozir bular aytishlar bo'yicha shunaqada uylantiradi deb, menimcha o'sha arizani qaytarib olganmi, shunga o'xshagan bo'lyapti-da hozir. Va bu qizni aldab, o'sha shu bandnom qilib endi va'dalarda turmasdan shunaqa ishlar bo'lyapti ekan. Shunga qonuniy chora ko'rishlarini so'raymiz. Boshqa